Assalomu alaykum. Eng so'nggi sport xabarlari bilan Milliy bom kanali o'z ishini boshladi. Xabaringiz bor, bugun OFK Kubogiga final bosqichidan o'rin olgan Al-Muharraq va Nasab jamoalari o'rtasida o'yin bo'lib o'tadi. Uchrashuv oldidan Nasab sardori Umar Eshmirodov shunday fikrlarini bildirib o'tdi. Bugun muxlislarni, xalqimizni chiroyli g'alaba bilan xursand qilish uchun maydonga tushamiz va borimizni beramiz, deydi Nasab sardori. Uchrashuv Toshkent vaqti bilan 21:00 da start oladi. Bellashuvni Futbol TV telekanali jonli efirda namoyish qiladi. Al-Muharraq va Nasab uchrashuvida nechta gol bo'ladi? O'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Ruziqul Berdiyev boshchiligidagi ajdarlarga ushbu muhim bahs oldidan omad tilaymiz. Sizlarga yetkirmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Voqealar rivojini Milliy bom kanalidan kuzatib boring. Siz bilan Milliy bom kanali bo'ldi. Sog' va salomat bo'ling.